Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan pediatriya amaliyotida anesteziya, o'tkazish xususiyatlari hamda terminal holatlar va klinik o'lim to'g'risida qisqacha suhbat qilib o'tamiz. Pediatriya amaliyotida anesteziya o'tkazishning o'ziga xos xususiyatlari mavjud bo'lib, bu albatta bolalarda odatda operatsiya va anesteziya turli xil o'tkir jarohatlanishlardan, travmalardan, avtohalokatlardan so'nggi holatlarda, tug'ma nuqsonlar bilan bolalar tug'ilganda va hayot davomida paydo bo'lgan jarrohlik kasalliklarida o'tkaziladi. Bolalarga anesteziya va narkoz o'tkazish esa anesteziolog va reanimatologdan chuqur bilim va tajribani talab etadi. Chunki bola organizmi hali to'liq yetilmagan va rivojlanmagan bo'ladi. Bizlar bolalar deganda yangi tug'ilgan chaqaloqdan boshlab to 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni tushunishimiz lozim bo'ladi. Agarda bizlar bu yoshni hammasini davrlarga bo'lib o'rganadigan bo'lsak, bizlarga deyarli tushunarli bo'ladi. Masalan, chaqaloqlik davri bu bola yangi tug'ilgan kundan boshlab to 28 kungacha o'z ichiga oladi. Emiziklik davri bu bola 1 yoshgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Maktab yoshdan oldingi davr 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oladi. Maktabgacha davr 4 yoshdan 6 yoshgacha va maktab davri deganda 7 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan davrni tushunsa bo'ladi. Bemorlar shifoxonaga murojaat qilgandan so'ng to'g'ridan-to'g'ri olib operatsiya va narkoz o'tkazilmaydi. Ularni albatta tayyorlash va tekshirishlardan o'tkazish lozim bo'ladi. Bolalarda xavfsiz va samarali narkozni ta'minlash uchun vrach anesteziolog quyida keltirilgan reja asosida operatsiya va anesteziyadan oldingi tekshirish rejalarini tuzadi. Ya'ni, birinchidan, bolani ota-onasi bilan suhbat o'tkazish. Ikkinchi, operatsiyadan oldingi bemor ko'rigini tashkil etish. Uchinchi, laboratoriya va funksional tekshirishlar o'tkazish va natijasini baholash. Anesteziya o'tkazish turini tanlash va rejasini tuzishdan iborat bo'ladi. Bemorni operatsiya va anesteziya o'tkazishdan oldin quyidagi tekshirishlarni o'tkazish shart bo'ladi. Ya'ni, birinchidan qon guruhi va risk faktorini aniqlash, ikkinchi qon umumiy tahlilini to'liq ko'rsatkichlar bilan tekshirishni o'tkazish, uchinchidan qon biokimyoviy tahlilini to'liq ko'rsatkichlari bilan tekshirish lozim. HBS antigen va OITS-ga tekshirish lozim bo'ladi. Agarda bolada yurakning tug'ma nuqsonlariga shubha paydo bo'ladigan bo'lsa, u paytga EKG yoki FKG usulda tekshirish lozim bo'ladi. Qonda elektrodlarini tarkibi ham tekshirish lozim bo'ladi. Agarda bolada asosiy kasallik fonida yo'ldosh kasalliklar aniqlanadigan bo'lsa, u paytga tor mutaxassislarning ko'rigi albatta tashkil etiladi. Ya'ni lor bo'lishi mumkin, oftalmolog, nerv patolog, travmatolog yoki boshqa mutaxassislarning ko'rigi albatta kerak bo'lishi mumkin bo'ladi. Bemorni ko'rig vaqtida quyidagilarga e'tibor berish lozim. Birinchidan, teri qoplamlari va tirnoq ostlari rangi, bemorning tana tuzilishi, bo'yi, og'irligi, semizlik darajasiga e'tibor berish lozim. Ikkinchidan, ko'z qorachiqlari ko'rinishi va kattaligi, nur sezuvchanligi, shoh parda reflekslari. Uchinchidan, bo'yin tuzilishi, ya'ni kalta, uzun, yo'g'on, bo'yindagi chandiqlar bor-yo'qligi, bo'yin va jag' siljuvchanligi, jag'lar, til, tishlar rivojlanishi anomaliyalari hamda tish protezlari bor-yo'qligiga albatta e'tibor berish lozim bo'ladi. Bolalarda anesteziya o'tkazishda kattalardan farqli ravishda shundan iboratki, bolalarda operatsiya oldi ochlik degan tushuncha mavjud. Ya'ni, bolalarda uzoq muddat davomida och holatda kutadigan bo'lsa, ularda tez oralarda gipovolemik holatlar rivojlanishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham gipovolemiya oldini olish maqsadida bolalarda kirish narkozidan 2 soat oldin tiniq suv berilsa, gipovolemiya oldi olinadi.
hamda aspiratsiya holati kuzatilmaydi. Shunday qilib, ko'krak yoshdagi bolalarda ovqat kirish narkozidan 4 soat oldin, 2 yoshgacha bo'lgan bemorlarda 2 soat oldin, 2 yoshdan katta bolalarda esa narkozdan oldin ertalab yengilgina nonushta, kefir, shirin choy, asal choy berish mumkin bo'ladi. Anesteziyaning ikkita guruhlarga bo'lib o'rganish mumkin. Ya'ni umumiy anesteziya va mahalliy anesteziya. Umumiy anesteziyaning o'zi quyidagicha turlarga bo'linadi. Ingalyatsion anesteziya va non-ingalyatsion anesteziya. Ingalyatsion anesteziyada anestetik moddalar bemorni nafas yo'li orqali kiritiladi. Non-ingalyatsion anesteziyada esa anestetik moddalar nafas yo'lini chetlab o'tib, suyak ichi, mushak ichi, vena ichi, rektal va elektronarkoz usullarida o'tkazish mumkin bo'ladi. Undan tashqari kombinirlangan ko'p komponentli anesteziya turi ham mavjudki, bunda ingalyatsion va non-ingalyatsion anestetiklar qo'shilib, hamda miyorelaksantlar bilan ham foydalansa bo'ladi. Mahalliy anesteziyaning quyidagi turlari farqlanadi. Kontakt anesteziya, boshqacha nomi bu terminal anesteziya deb ataladi. Keyingisi infiltratsiyali, uchinchisi markaziy o'tkazuvchi mahalliy anesteziya, bunga kiradi kaudal va epidural spinal anesteziyalar. To'rtinchidan periferik o'tkazuvchi mahalliy anesteziya, bunga futlyar, pleksusli nerv tolalari bloklari kiradi. Bulardan tashqari regional vena ichi anesteziyasi bor, regional suyak ichi anesteziyasi va elektroakupunktura usullari mavjud. Umumiy anesteziyaning komponentlari mavjud bo'lib, bu komponentlarni agar narkoz va operatsiya vaqtida to'liq bajarsak, bizlar o'ylaymizki, narkozimiz asoratsiz va silla o'tishi ta'minlanadi. Birinchidan, umumiy anesteziyaning 7 ta maxsus komponentlaridan iborat. Birinchi komponentlardan biri bu bemorlarni psixik tinchlantirish yoki hushini yo'qotish. Markaziy yoki mahalliy analgeziya bu ikkinchi komponent hisoblanadi. Uchinchidan nervovegetativ blokada. To'rtinchi adekvat gaz almashinuvini saqlab turish. Oltinchi adekvat qon aylanishini ta'minlash. Yettinchidan esa adekvat metabolizmni ta'minlashdan iborat. Bemorlarda operatsiyadan oldin premedikatsiya o'tkaziladi. Premedikatsiya degan tushunchasi bu bemorni dastlabki operatsiya oldin medikamentoz tayyorlash bo'lib, anesteziyaning kerakli komponenti hisoblanadi. Premedikatsiya o'tkazishdan maqsad bu sayyor nervni avtonom bloklash, sedativ va anksiolitik ta'sirini ro'yobga chiqarish, kirish narkozining asoratlarini oldin olishdan iborat bo'ladi. Premedikatsiya maqsadida dori moddalar og'iz orqali mushak orasida vena ichiga, burun ichiga, turi chakka kiritish usullari farqlanadi. Narkozning klinik tasnifi. Narkozning birinchi bo'lib Gvedel-Jorov usuli bo'yicha quyidagi davrlarini farqlash mumkin bo'ladi. Birinchi davr bu analgeziya, ikkinchi davri qo'zg'alish, uchinchi davr xirurgik, to'rtinchi davr uyg'onish. Analgeziya davrida bemorga deyarli yuzaki operatsiyalar o'tkaziladi. Qo'zg'alish bosqichida davrida bolada deyarli operatsiyalar o'tkazilmaydi. Xirurgik bosqichda katta va kichik operatsiyalar o'tkazilishi mumkin bo'ladi. Uyg'onish bosqichi esa bu narkozning aks holati hisoblanadi va bemor uyg'ona boshlaydi. Yuqorida aytib o'tilganimizdek, ingalyatsion anesteziya uchun quyidagi anestetiklar ishlatiladi. Efir, ftaratan, siklopropan, galatan, sevoran, azot biroksidi, xloroform, trilen, izofluran, enfluran. Neingalyatsion anesteziya o'tkazish maqsadida quyidagi anestetiklarni ishlatish mumkin. Ketamin, natriy oksibutrat, tiopental natriy, geksenal, propofol, sambrevin, viadril, pofol, propofol, diprivan va boshqalar hisoblanadi. Ingalyatsion va non-ingalyatsion anesteziyaning o'ziga xos afzalliklari bor.
İngalasyon anesteziya va non-ingalasyon anesteziyaning o'ziga yarasha afzalliklari va kamchilik tomonlari mavjud. Mana bu sxemada test sxemasi bilan non-ingalasyon anesteziyaning afzalliklari hamda kamchiliklari keltirilgan. Afzalliklari quyidagilardan iborat. Narkozga tez sezilmasdan kirishi mumkin. Nafas yo'llari, shilliq qavatlari shikastlanishi kuzatilmaydi. Parenximatoz organlarga toksik ta'siri kam. Ko'ngil aynish va qayt qilish kuzatilmaydi. Anesteziya vaqtida amneziya kuzatilishi mumkin. Texnik uskunalar talab etilmaydi. Ambulator sharoitida ham o'tkazsa bo'ladi va boshqarilishi oson. Kamchiliklarida esa quyidagilar kiradi. Og'riqni to'liq bartaraf eta olmaydi. Buning uchun qo'shimcha ravishda og'riq qoldiruvchi preparatlar, narkotik, analgetiklar kirish talab etiladi. Organizmda kumulyatsiyalanish xususiyati yuqori, talvasa chaqirish xususiyatlari ham yo'q emas. Narkoz asoratlari kuzatilishi mumkin bo'ladi, qachonki bemorda ayrim komponentlar noto'g'ri bajarilganda kelib chiqishi mumkin. Narkoz asoratlari kelib chiqish vaqtiga qarab operatsiyagacha, operatsiya vaqtida va hamda operatsiyadan keyingi davrlarga bo'linadi. Ana endi qaysi a'zolar va tizimning shikastlanishiga qarab markaziy nerv tizimini tomonidan bo'ladigan asoratlar, yurak qon tomir tizimi tomonidan bo'ladigan asoratlar, nafas tizimi tomonidan bo'ladigan asoratlar, oshqozon ichak tizimi hamda siydik chiqarib tizimi tomonidan bo'ladigan asoratlarga bo'linadi. Narkoz asoratlari mana bu sxemada qisqacha keltirilgan. Ya'ni umumiy anesteziyaning asoratlari: talvasa, gemodinamik buzilishlar, metabolik buzilishlar, bronxospazm, laringospazm, gipoksiya, aspiratsiya, nafas depressiyasi, yomon sifatli gipertermiya, tromboz, emboliyalar va tromboflebitlar rivojlanishi mumkin bo'ladi. Hurmatli talabalar, yuqorida aytilgan komponentlarga to'liq amal qilsak, to'liq bajarsak hamda bemorni to'liq tekshirishlardan va shoshmasdan operatsiya vaqtiga tayyorgarlik ko'rib, bemorlarga anesteziya va operatsiya o'tkazilsa, deyarli operatsiya va narkozimiz silliq o'tadi hamda asoratsiz o'tishi ta'minlanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.